Harmeyler. Akat, kalis, çerçevesiyle. Centrali mi arabasın? Ne yiyin de centrali? Yani başka kanakı maşinalarımız var pazarda. 12 kütmeciz mi? Ha, bu ne? Lükiyo diş vattı ya. Ver Adnoy. Anu yazmıydın ya kızlar inem. Yaz vattı ya. Kara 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 kız kara. Skromni. Keyin choka. Anu Captiva, Malibu, Innova degi bolalarni problemalarini bor-ku. Gentra degi bolalar kelib xalq ketyapti deydi. Joying urdi. Skromni anu qizlar. Farhod. Ne azgina qo'shib Malibu'ga qo'yib qo'ymading? Okay, birdaniga Malibu'ga o'tirib olish uchunchi yuz qilib auditoriyani aldash kerak-da. Odamni rahmini keltiradigan bolla haqida. Anaqa og'ayna, o'rta faqat hozirmas jigar. To'g'ri chunga bilasan o'zi qiynalgan oiladanman. Itak ishdan bo'shatib yuborishdi. Jigar qilib beraman. Maylimi, telefonimni so'radim. Bo'l, hozir kelaman. Ha, telefoningni so'rayotmadingmi? Okay. Assalomu alaykum. Hurmat ustozdan aka, 1 minut aytdim, mashinani yuki bor edi. Deloz o'z ko'tarishib yuboring. Okay. Tushuntirib yubor, aka, bilasan, grijam bor. Yaqinda operatsiya bo'laman. Ham yaqinda svet gazga pul to'laganimga operatsiyamga pul yetmay qoldi. Ha, shu yerda turib turgan, men o'zim hal qilib kelaman. Bilasan, sen faqat shu yerda tur. Bilasan, qiynalib qolma. Shu yerda turib tur. Qiynalgan mana jigar. Otang to'xtang. Sog'lig'i. Okay, parkovka 2500 dollar asmi. Men hozir ozgina sharoitim yo'qroq edi, ozgina qiynalganroq oiladanman-da. Ham mashinam yaqinda remontdan chiqarib. Bo'ldi, ketaveraman. Men bilim bo'lganda tashib ketaman. Bo'ldi, bo'ldi, bemalol ketaveraman. Abdushi jigar. Jonim, o'zi yoshligimda adamni tashab ketgani yetadi. Endi uni ustiga sen mana tashab ketyapsan. O'z yuragim yarimta, yarimta yuragimni ham olib ketasanmi endi? To'xtab tur, ikkinchiligini qilyapti. Labbiyada.